Iye, kalit. Kalit, kalit. Uyi qayerda buni? Yonimda ekan. Assalomu alaykum, Erangi ahli. Men yangi magazinimni ochdim. Manzil Pochinkidan kelishda o'ng tomonda, mana bu reysning tagida. Magazinning nomi Nasiyaga xuy beraman. Qani, bismillah. Mana magazin. Yo'q, onasini emsin. Ko'rib turibsizlar, magazinda babadan boshqa hamma narsa bor. Aksiya ketyapti. Ikkita akam olganga bitta julli xalat qo'shib beraman. Qizlaring bilan kelib, xonani ham nas qilib iflos qilisha olmang, ifloslar. Ha, aytgancha eshikda paroli bor. Eshikni oldiga kelib, eshikka qarab mana shunday desanglar ochiladi. Quyonjon, bu yoqqa chiqqin, onang.